Yo guys, bugungi propaganda videoyimda musiqa olamida meni qalbimdan chuqur joy olgan top 5 ta odamni aytib o'taman. Top 5: Playboi Carti. Bilaman, Carti lirikslarda ma'no, mantiq degan narsaga tupurib qo'ygan. Menga uni asosan bitlari, ovozini tez-tez o'zgartirishi va undagi g'alati azart yoqadi. Top 4: Kendrick Lamar. Asosan undagi stayllar va tekstlardagi g'ij-g'ij ma'no uchun eshitaman. Treklarda ijtimoiy muammolarni yoritadi. Sizga Lamarovich O'zbekistondagi qaysi ijodkorni eslatadi? Kommentda izohingizni qoldiring. Top 3: Daft Punk. Elektron musiqani art darajasiga olib chiqqan duo guruh. Ular asosan bitlarda nostalgiya va futurizmni birlashtiradi. To'g'ri, hozirgi paytda ijod qilishmayapti, ammo haligacha musiqalari dilkashligi bilan odamni rom etadi. Top 2: Tyler the Creator. Eksperiment qilishdan umuman qo'rqmaydigan odam. Har bir albomi uni boshqa odamga aylantiradi. Haqiqiy artist qanaqa bo'ladi deb so'rashsa, men Tyler the Masturbatorni ko'rsatgan bo'lar edim. Va nihoyat top 1: Tame Impala. Psixodelik kayfiyat va yolg'izlik ovozini art darajaga chiqargan inson men uchun. Bir kecha gap Let It Happen qo'shig'ini qayta 50 marta eshitsam ham jonimga tegib qolmagan shu paytgacha. Treklari odamni prosta sehrlab qo'yadi. Eshitib ko'ringlar guys. Umuman olganda o'zi ko'p musiqa eshitmayman, ham bu subyektiv ro'yxat. Shuning uchun kommentda so'kib izoh yozishinglar shart emas. Video 2k like yig'sa, o'zbek muzikantlarim haqida ham video tayyorlayman. Aytgancha, sizning top 5 ta musiqachilaringiz kim? Izoh qoldiring. Zomer Punk siz bilan bo'ldi. Good luck bro.